Mollarga qarab o'zimizdan mol bo'lar ekanmiz. To'yga ham kelib qoladigan bo'lyapti. Endi nima qilish kerak? Kombayn kirmaydi-yu batda. Mollarga qarab yurib shunday bersak, Bekor olib ketyapti mana qilsak yani. Molni yemayapti-yu buni. Xormaylar. Ya, assalomu alaykum, ovajon. Xormay usta. Omadjon qalaysiz? Olyapsizmi aka? Ha, xudoga shukr. Joyingiz sog'mi? Nima qilyapsiz? Molgani beraylik shuni. Ha, to'yga bormaysizlarmi? Mollarga qarash kerak birinchi. Bular tashinglar. Men sizlarga borib universal yaxshi apparat beraman. Narx qimmatda. Narxi arzonida. 1 million arzoniga beraman. 3,5 million, 4 million deyapti. 1 million arzoniga beraman. Javobmi? Ha, 3,5 million deyaptimi? Ha, 1 million arzoniga zo'ridan beraman. to'g'ridan, Ha. universalidan. Universal. Qarang. Hozir to'yga kech qolyapmiz. Xo'p. Anaqa maydalaladimi? Maydala beraman. Molimiz uvolib qolyapti shuni ham. Bo'ldi, oling, o'rib yuring, ko'rsataman. Xo'p, mashina olaylik, ko'rsatingchi bitta ko'raylik. Mana Dasturga sizga aytgan apparatim shu ekan. Mana shu paytda 3,5 million sotilmoqda. Pul paysi chempion apparat. Hop, bundan nimalar chiqarsa bo'ladi? Quruq so'talimakka, bug'doy, ko'lot, quruq o't, nik o'tib chiqadi. Bu ko'lot o'rib kelganimiz hozir. Bu so'talimakka. Hop, solib olgancha. Qolib qoldi ham, hamma yarimtog'ni nik o'tib chiqaradi. O't maqsaddan barcha chiqar ekan. Chiqaradi endi. Hozir shuni tutatib chiqarib ko'rsatib bera olamizmi? Kelib bo'lmasam so'talimakkadan chiqadi. Hozir mana shu butun so'talimakani shunday yorug' holida keltirib berdim. Shunday. Hop, endi qaranglar akalar. mana shu sotilib, agar Mana bu nima mana bu narsa? Xo'p, bu bug'doylarni to'kib olasiz. To'ldirib olib, Shuni to'ldirib olib, chiqarib bemalol solaverasiz. so'talimaga shunaqa makka maydalar berdi. Hop, buni oson bo'lar ekan-a? Ha, olsangiz, xo'p, shuni nima bo'ladi? O't mahsulotlar bemalol solsa bo'laveradi. Endi hozir qo'ya, ko'lotimizni bitta chiqarib ko'rsatib beramiz. So'tab turib bitta nasotkasini almashtirib olamiz, keyin nasotka almashtirishni ham bitta ko'raylik dasturga. So'talik makkamizni qo'yib dasturga keyin sotkalari ham bemalol yonboshdan almashaveradi. Udobli variantdan. Xo'p, qani yungizni aka. Hayal silosida qoplab bosaverasiz. Bemalol ko'lotni mana o'zayi bilaman chiqarib. Biz sanab o'tgan mahsulotlar: somon, tolipog'ol, bug'doy, makkajo'xori, so'talik, masalan mahsulotlar yokida
Vohli akalarimiz yantoqdan chiqarib beradi, yantoq chiqarib beradi. Asosan chorvaga kelib bo'ladigan barcha mahsulotlarni chiqarib berish qobiliyatiga ega. Misol shu barcha mahsulotlarni hammasi bitta apparat chiqarib beradi. Shunday. Va buni narxi ham misol qulay. Uyingizga olib borgandan keyin pul sanab berasizlar. Dastavkasi masalan kelishgan holatda bo'ladi. Narxlar necha pul buni? Xo'p, hozirda bunda Jasur aka motorimiz 6,5 kW. Zavod markaviy eng full faizli motorimizdan turibdi. Bu apparatimiz narxi 2,5 million so'm. Dastavka xizmatlari ham bor. Bor. Dastavka xizmatlari ham bor. O'zi- Endi o'z joyimizdan chiqayotgan narxi 2 million 300 ming so'm. Bu yerda ko'rib turishingiz mumkin apparatlar ko'p, seroq. Necha puldan boshlanadi aslida? Xo'p, aslida apparatlarimiz zakaz asosida kerak bo'lsa 1 million 1,5 million so'mdan ham bemalol chiqib oladi. 1,5 million so'mga apparat bormi? Bor. 1,5 million so'mlik apparatimiz faqatgina somon mahsulotini o'zini chiqaradi. Lekin bu apparatimiz singari to'lov qurg'otlariga juda qiynalib qoladi. Yo'q, faqatgina somon mahsulotini o'ziga bo'laversa, buni ham qilib berilaveradi. Endi masalan, fermer akalarimiz biroz somon chiqaradida. Silovka aralashtirgani. Albatta. Ularga bo'laveradi.